Sergeli Xonobod Beruniy mahallasida 5 sotuvga 2 etajli uchastkamiz sotuvga chiqdi. 6 xona, 3 ta sanuzel, orqa hovli, basseynlari, hamma sharoitlariga ega. Ko'rishingiz mumkin, bu old tarafdan kirish eshigi, landshaftlar qilingan, burchakkalar bo'lgan. Uyimizni sotish uchun emas, yashash uchun qurilgan, eng sifatli mahsulotlar ishlatilgan. Bu old tarafi mashina qo'yish uchun joy qilingan, burchakkalar qilingan, juda ham chiroyli. Ko'chasini ko'rsataman. Eng zo'r tarafi uchastkamizning oldida shunaqa katta olma bog'i bor. Ko'rishingiz mumkin. Fasad 17 ga 30. Bu old tarafdan kirish eshigi, orqa tarafdan kirish eshigi bo'lsa, nagi tarafda bo'ladi. Buni ham hozir ko'rsataman. Kirganimizda kattagina hol kutib oladi. Chap qo'lda bizda birinchi oshxona. Razmerlarni qaranglar, juda ham katta tashalgan. Bu bizda zal qismi. Uyimizga boya aytganimdek eng sifatli narsalar ishlatilgan, shu zinalariga ham haqiqiy yog'ochdan yasalgan, ko'rishingiz mumkin. Bu pastdagi katta yotoqxona, spalnik bo'ladi. O'zini garderob esi bilan birga. Bu yerda bizda kir yuvish xonasi va sanuzel bor. Umumiy bu yerdan orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Kattagina orqa hovli, mashina qo'yish uchun joy, letniy kuxnya, undan tashqari o'zini basseyn, sanuzellari ham bor tashqarida. Bu hovlimizning orqa darvozasidan chiqish eshigi. Ikkinchi etajda umumiy 4 ta xona, umumiy sanuzel va bitta kladovkamiz mavjud. Bizda kladovka. Ikkinchi etaj uchun umumiy sanuzel. Bu esa kattalovchi yotoqxona, spalni. Bu xonamizni detskiy ishlatsangiz bo'ladi. Balkonga chiqadigan eshiklari bor. Hovlimizning tepadan ko'rinishi. Bu ikkinchi etaj uchun zal bo'ladi. Razmerlari juda ham katta. 8 ga adashmasam 4,5 yoki 5. Bu bo'lsa bolalar yotoqxonasi, detskiy qismi.